Ko'pchiligimiz o'ylaymizki, musulmon bo'lsak, yo'l ochiq bo'ladi hammamizga, ha? Hech bitta muammo bo'lmaydi. Oilalarimizda hammasi joyiga tushib ketadi. Shuni deb o'ylayveramiz. Unaqa bo'lmaydi. Dunyoda musibatsiz, imtihonsiz hayot bo'lmaydi. Iymoningiz quvvatlangan sari imtihoningiz ko'payib keladi. Iymon zaiflashgan sari imtihon yengillashadi. Shuning uchun nozi ne'mat ko'payib ketsa, kasal bo'lmay qo'ysangiz, hamma narsangiz 5 bo'lib oldinga ketaversa, to'xtab bir o'ylang, nima qilyapman deb. Allohim, albatta ofiyat so'raymiz-ku, lekin imtihonli dunyo. Hozir aytishadi, nimaga palonchini undoq qilmayapti? Nimaga muftiy chiqib gapirmayapti? Yo'q, gapirmaydi muftiy xohlasa. U sizga bir narsani muhayyo qilib bermaydi. Islom sizga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Yursang shu yo'l, imtihoni bor, oxiri jannat.